O, qizni ko'ryapsanmi? Do'stimning qizi. Shunga uylanasan. Shu duvdir qizga, ya? Sen buni иномарка mashina, dacha, uchastkalar bilan qaragin. Ismi nima bu qizni? Oy chap-chap. Yaxshimisiz, Oy chap-chap? Menga aytyapsizmi? Ha, sizga aytyapman. Yuring, shashlik yeymiz. Qiyma yeymizmi, ko'skavoymi? Qiyma shashlik yeymiz-da. Mol go'shtidan yeymizmi, qo'ymi? Mol go'shtidan shashlik yeymiz, yuring. O sigirniki bo'ladimi, buqanikimi? Buqani go'shtidan shashlik yeymiz, ketdik. Malla buqami, qop-qorami? Qop-qora buqani go'shtidan, ha? Yuring, ketdik. Menga qiyma shashlik yoqmaydi. Bir umr пешком yurib, uchastkada yashamayman, dachaga ham chiqmayman degan odamni eshitganmisiz? Kim ekan u? Menman-da o'sha. Qamatimni silay yorini yuzidan. Mana yetib keldik, sizlardan 19 ming so'm. Mana 20 ming. Tushmaysizlarmi? Qaytimini bermaysizmi? 1000 so'm. 1000 so'm qaytim yo'q edi-da. Shuni o'rniga qo'shiq aytib bersam bo'ladimi? Ha, bo'pti. Eshitaylikchi. Shalola la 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 la, qolib ketdi-ku qo'limda lola. Bu qo'shig'ingiz 1000 so'mga arzimaydi-yu. Kim ahmoq qilyapsiz? Ey do'stim, ayt, nega holing parishon, alamdan yuraging ezilyaptimi? Stop. Yurakni ezmang. Sho'xidan ayting. Ha. Bo'pti, sho'xrog'idan aytaman, faqat tushib yaxshilab o'ynash kerak-u. Mayli. Mayli. Ha, boshlang. Uyga borib o'ynaysizlar endi. Sog' bo'linglar. Voy, voy. 2,5 soat ham yo'q bo'ladimi odam? Voy, asabiylashmang. Qarang, makiyajimni Selena Gomeznikidaqa qildirdim. Sochimni ham Selena Gomeznikidaqa qilib kestirdim. Keyin kipriklarimni ham Selena Gomeznikidaqa qildirdim. Ertaga oyligim chiqsa, men ham mashinamizga Mersi rulini taqaman. Mersi чехол poligini qo'yaman. Shu narsalarni mashinangizga qo'ydirganingiz bilan bu shaldiroq arabangiz Mers bo'lib qolarmidi? Ha, men ham shuni aytaman-da. Ketdik. A? Taksini birinchi ish kuni. Toshkentga kecha kelgan bo'lsam ham 5 qo'l deb bilaman. Xavotir olmanglar, ey. Assalomu alaykum, Shuhrat. Va alaykum assalom, Xolto'ra. Yaxshimisiz? Qayerga borasiz? Aka, Shuhrat deyapman-u. A, Xolto'ra deyapman-u. He, boring, ey. Ona bola. A, bilaman, men ham sizlarni sevishganlar demayapman-ku. Qayerga borasizlar? Ona bola deyapman, kam aka. Tushunmaydimi gapni? G'alatimisiz? Yangi hayot. Eski hayot eschi singlim, o'xshamadimi? Nima deyapsiz, amaki? Yo'lingizdan qolmang. Uyga kelishingizda oddiy suv olib keling. Ha, xo'p, ovolaman, ovolaman. Xo'p, ovolaman dedim-u. Shampanskiyga. Ha, yo, uzr, oddiy suvga ketayotgandim. Jinnimi bu? Shirin chorrahaga. Ya singlim, g'alatimi bu bolalar? U chorrahani yeb ko'rganmi bular? Yalab ko'rganmi? Shirin deydi, achchiq deydi. O'zingiz qayerda tushasiz? Sassiq mostda qolaman. Tush mashinadan. Pul tapacak, mashina alacak.